Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Assalomu alaykum, aziz muxlislar, aziz amerikalik muxlislar. Hurmatli Ulug'bek, mana biz Nyu-York qishlog'idamiz, Brooklyn mahallasida. Xush kelibsiz. Brooklyndaligimiz yana bir dalolati isboti mana shu kemaga qarasanglar, bu lekin nega 6 raqamli pullar, mana shu 6-chisi kerak. Eng kerakli kayfiyatimiz juda ham zo'r, a'lo darajada. Va biz xohlaymizki 10 mart kuni bo'lib o'tadigan konsertimiz, ya'ni start beriladigan konsertimizdan birinchisi 10 mart kuni bu yerda Nyu-Yorkda Master teatrida. Master teatrida ko'rishamiz. Xudo xolisa o'ylaymanki, zo'r konsert bo'ladi. Hozir biz kelishib oldik, ssenariylar qilib oldik. Xudo xolisa ajoyib, esda qolarli, Amerikada hali bo'lib o'tmagan ajoyib bir konsert qilish niyatimiz bor. Sağ ol, iyi bak kelam. Tam. Hello, master. Konsertimizga 10 martda Master teatrda barchamiz kutib qolamiz va shunaqa Nyu-Yorkdagi zo'r kayfiyat bilan hammanglarni Xudo xolisa konsertda xursa qilamiz. Sog' bo'linglar, konsertda ko'rishguncha. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biz hozirda Nyu-York tog'lariga ketyapmiz. Bu yerda qadrdonimiz Ulug'bek Rahmatullayev konsertga tayyorgarlik ketyapti. Could you please tell me hi? Mana shunaqa edi. Bu yerda esa bizlarni eng asosiy do'stimiz mana shu. Hi, how are you? Bu Husky. Dunyodagi eng qattiqli kuchulardan biri. Bizlarni eng yaqin do'stimiz. Bu yemaydi, bu yemaydi. Ba'zi bir odamlar biroq rohat bermagandan keyin ko'rsak ko'ringish uchun. Shundan buyon men o'tiraman. Aytgancha, biletlar tugamoqda, o'rtoqlar. Shuning uchun mana janobdan o'tirib turib, janobdan assalomu alaykum. Алейкум. Поторопитесь, остались ограниченные билеты. В Нью-Йорке 10 марта. Мастер-театр. Будет потрясающий концерт Ульбека Рахматуллаева. На радость людям и врагам на зло. Удачи и спасибо. До встречи. Ждем всех. Хаман Кутамс. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Assalomu alaykum, hurmatli Ulug'bek. Nyu-York qishlog'iga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Juda ham xursandmiz. Kayfiyatimiz zo'r va nihoyat yetib keldik. Mana bugun hozir yaxshi kayfiyat bilan Nyu-Yorkda Times Square ko'chalarida kechki Nyu-Yorkni ko'rib maza qilib yuribmiz. Bilasizmi, o'z vaqtida aynan shu yerda Times Square'da Atin Doma kinosi olingan va Macaulay Culkin, ya'ni Kevin McAllister mana shu ko'chalarda yurib yo'qolib qolgan. Biz esa albatta yo'qolib qolmaymiz degan umiddaman. Chunki siz borsiz. Albatta. Hurmatli do'stlar, 10 mart kuni Nyu-Yorkda bo'ladigan Ulug'bek Rahmatullayev konsertiga, ya'ni Master teatridagi konsertga barchalarni taklif qilib qolamiz. Agarda kim ulgurmagan bo'lsa, ushbu konsertga bilet olishi, demak, sizlarni 17 mart kuni Los-Anjelesda Madina Xon degan bir ajoyib inson bor, o'shalar konsert uyushtiryaptilar. O'sha yerga, Los-Anjelesga sizlarni taklif qilib qolamiz. Sog' bo'linglar, ko'rishguncha. Barcha ma'lumotlarni Instagram sahifamiz orqali va Facebook orqali tomosha qilib bilishingiz mumkin. Ko'rishguncha. Hurmatli do'stlar, Ulug'bek Rahmatullayev konsertida ko'rishganda ko'rishguncha.